Investor akalarımıza, yani joy olup ijaraga topshirib qo'yadigan mijozlarimiz uchun Novostroykada 68 kvadrat. Ko'rayotganingizda yangi remont neoklassikada bitgan. Neoklassika ko'zni charchatadigan ortiqcha hech narsamiz yo'q. Joylashgan joyi ham yaxshi joyda joylashgan. Parkinski 3 qavatli most. 3 qavatli mostdan o'tganimizdan keyin Novostroyka 10 qavatli Novostroykani 4-chi qavatida. Hozir men sizlarga kiruvrishidan boshlab video obzorini qilib beraman. Bu yon tarafda kiruvrish vxodnoy eshigimizda joylashgan. Shunda bu kvartiramizdan ro'parasida yana bitta kvartiramiz bor. Agar ikkita yonma-yon kvartira so'raganlar bo'lsa ham, ya'ni bitta mana shu qavatda ikkita yonma-yon bo'lsin deganlar ham idealni taklif. Xonadonimizga shunda kirib kelishimiz bilan bitta botta katta zalimiz joylashgan. Bir yon tarafimizga divanni zona qiladigan bo'lsa, bu yon tarafimizga mana shu stol zona qisi bo'ladigan sharoitlari bor. Bu yon taraflarimizni ko'rayotganingizda mebelni qilingan va mebellarimizning ichlari bo'lsa polichni qilingan. Albatta remontni baholab ketishni unutmanglar. 1dan 10 gacha qanaqa chiqqan va nimani o'zgartirgan bo'lardingizlar. Keyin shunda zalimizning yonida oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizda ham hamma o'zini jihozlari qo'yilganida bemalol yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoitlar bor. Panoramali oynalarimizni shunda devorimizning ichkari tarafiga qaragan. Zalimizning shunda yonida bo'lsa, bu bitta spalnamiz. Katta spalni ko'rayotganingizda devorlarimiz attachenti qilingan, yorqin rangli ishlatilgan, ya'ni eshiklarimiz, plintuslarimiz, tarkiblarimiz hammasi yorqin ranglardan foydalanilgan. Ko'zni charchatadigan umuman hech qanaqa rangli ishlatilmagan. Keyin xonadonimizga kirib kelganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa, obshiy sanuzelimiz o'zini vannasi bilan qilingan. Bu Novostroykamizning lobbylari, ya'ni podezlari juda chiroyli. Hozir men sizlarga podezini va devorini ko'rsatib o'taman. Bu Novostroykamizning podezi. Qaranglar, keng, bemalol narsa olib kiraman desanglar ham shundoq shunaqa keng qilingan. Ya'ni katta-katta narsalar ham bemalol olib kirsangiz bo'ladi. Mana bunaqa chiroyli noodatiy podsvetkalarimiz qilingan, bitta gruzovoy va bitta passajirskiy liftlarimiz qo'yilgan. Dvorimizning ko'rinishi, dvorimizda mana shunaqa chiroyli navesli parkovka qilingan. Ya'ni dvorimiz keng. Bolalar uchun detskay plashadka ko'rayotganingizdek keng, undan tashqari bisedka va bu yon taraflarda bo'lsa o'zini chiroyli fontanlari qilingan. Biz reklama qilib berdik. Joyi egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz. Investitsiya uchun yaxshi taklif, ya'ni ijaraga so'rab turgan odamlar juda ko'p. Opisaniyada telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Yana joyi egalariga qo'ng'iroq qilib to'liq ma'lumotni ham olsangiz bo'ladi.